Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz aka-ukalar. Mana bugun xudo xolasa yana bir darvozamizni sonib qildik. Bu darvozamizda Farg'ona viloyati Besharif tumani Yakkato't qishlog'iga o'rnashtirdik. Hurmatli obunachilar, ikki arkali darvozamiz mana xudo xolasa juda ham joyiga toshni va chiroyli o'rnashdi. Mana bu yoqda yana bitta garajni o'rnatish harakatidamiz. Garajni ham tayyorlayapmiz joyini. Hurmatli obunachilar, kimga shunaqangi darvoza kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Islom ustozlarining xizmatlaringda. Qo'llab-quvvatlab ishlarimiz yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'yasizlar. Agar mana shu darvozamiz qanaqangi chiqqan bo'lsa, chiroyli chiqdimi yoki xunukmi, shuni kommentariyaga yozib boringlar, akalar, iltimos, kuzatib borayotganlar. Endi bu darvozamizni bir boshdan tushuntirib o'tamiz sizlarga. Hurmatli obunachilar, bu darvozamizni eniga 3.15 bo'ldi eniga. Bo'yiga 3.55 bo'ldi, hurmatli obunachilar. Ana darvozamiz dizayni juda ham chiroyli chiqdi. Eng trenddagi darvozamiz bu. Juda ko'pchilik ishqoz bo'lib zakaz berishyapti. O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor. Oxir tomonlarga kelishilgan holda tayyorlab beryapti. Endi bu darvozamizni tushuntirib o'tadigan bo'lsak, mana hurmatli obunachilar, stoykalarimiz 8x8, profillarimiz 6x4. Listlarimiz 1-2lik sharmanka list bo'ldi, hurmatli obunachilar. Tepalarini ko'rib turasizlar. Juda ham chiroyli chiqdi. Bu darvozamiz ko'pchilik 1-2 yo'q, yuqa bo'ladi dedi. Yo'q, yuqa emas bu. Hurmatli obunachilar, uryapman, mana eshityapsizlar ovozini. Bunaqa daram-durun qilmaydi. Zamogimiz 5talik, o'sha Apex zamokdan, hurmatli obunachilar. Mana ochilib-yopilishlari hamma yo'q, konkret bo'ldi. Endi buni zamogi, center zamok, hurmatli obunachilar. Bittada tepa pas ochiladi. Mana darvozamiz uruvinda turibdi. Olib kelib o'rnatgan joyda qayda qayerga qo'ysalar ham turadi o'sha joyda. Mana bu tomoni ham, hurmatli obunachilar. Mana ochilgan holati. Akamiz ham juda ham chiroyli chiqib topdi, prestada chiroyli chiqibdi uydi. Mana taglarimiz kantni sviller bo'ldi, tepa 8x4 bo'ldi, hurmatli obunachilar. Ya'ni tepasiga unchalik kuch kelmaydi. O'shani hisobiga akalar. Mana tepada past bittada yopilyapti mana. Mana orqa holati. Orqa holati ham chiroyli chiqdi darvozamizni. Skromni chiroyli chiqadi mana orqasi ham. Devorga yopishgan holatlari mana. Chotki kelgan stoykalarimiz yopishlari. Zazur yo'q umuman. Devor chetida zazur yo'q, toshni yopishgan. Ko'ryapsizlar, oshiq-moshiqlar ikkitadan qo'yilgan. Zamogimiz center zamok bo'lgan. Mana orqa holati. Juda ham chiroyli chiqdi. Orqasi ham mokri kraska bo'lgan. Mana zamogimiz shu 5talik zubr zamok. Zamogimizga 5 yil garanti. Ana hurmatli obunachilar. Kimga shunaqangi darvoza kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana fasoni juda ham chiroyli chiqdi bu darvozamiz. Akamiz ham uyni juda ham chiroyli qilib, rehtini sotdi. Endi ustakalarimizdan bitta iltimosimiz bor. Ana shu butunni buzyotibdi hozir. Ana kim uy solib turgan bo'lsa, darvoza qizadigan bo'lsa, mana shunaqangi plotni tushadigan bo'lsa, tushirib ber deydigan bo'lsa, ash betonini ham hisobini olib kelsin, iltimos. Ashu betonga beton quyib turganda, yangi imorat bo'lib turganda, ashu darvozaning o'rnini hisobini olib turib, betonni yoki ozgina ichkariroqqa yoki o'sha joyga xomg'ish terib qo'ysa, bizga nima bo'ladi? Osonroq bo'ladi. Buzib-buzib o'sha xomg'ishni buzib turib, darvozani o'rnataveramiz. Buna qilib betonni o'yib qiynalyotmaymiz akalar. Bu yerda garajimiz o'rnashyapti. Kraskani tushuntirib o'tadigan bo'lsak, endi hurmatli obunachilar, buni kraskasi mokri svetda bo'ldi. Mokri svet matviy darvozamiz. Mana kraskasi, kimga shunaqangi darvoza kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Voha tomonlarga bu yerdan tayyorlab chiqarib jo'natib boryapmiz. Isuzuga yuklab uyingizga olib borib berishadi. Ustanovkasi endi kelishilgan holda voha tomonlarga. Hozir gaz yo'q, juda ko'pchilik tushunsa kerak endi. Shunga qarab zakaz berilaveradi. Kraskamiz обязательно грунтовка urilgan.
Traskamız tozda, xudo xolisa tashlab yormaydi. Hozir garajimizni stolovka qilib, garajimizni ham so'mka qilib, bratular bitta video qilamiz, xudo xolisa. Akamiz uyini ham proyektini ko'rsatib qo'ylik. Proyekt juda ham chiroyli chiqdi.